Assalomu alaykum. Mana obunachilarım, sizlarga bir foydali rolik ko'taramiz, xudo xohlasa. Men bu Enver Bekarga keldim. Enver Bekor yomon trendga chiqib turibdi Xazariston. Trenddagi yigitlardan bu norkachi bu. O'zi usta bu ota bolalar hammachiki oilaviy. Enver Bekarga keldim yine. Necha so'm o'sha gap bor yine? Mana 2 million 600 beramiz. Bir 2 yerinde million 600 yomon dedinglar. qo'yachi yo'q. Ko'rdingizmi? Bu beda tikilyapmi yo gayammi bir yerlardan? Yem bu, yem. Nedan gayan shu? Tushuntirib ayting axir shuni. Moskvaniki Leningradmi? Keyin bular bo'yni o'zidan bizda tikib turibdilar. Yine bular o'zlari tikadi Bular hozir. bu ham norka emas. Bular necha so'm? Zamush. Buları 1 million 200 beramiz. 1 million 200 deydi. Bu ikki tanamiz 8 noyabr obunachilar. Xorazm viloyati Xazarasp tuman buyum bozoridan bo'lib turibdi videorolik. Xo'ztovar bozor, Trizor bozor desangizlar nima bo'ladi buni? Trizor bozorda buning do'koni. Do'konining nomeri necha sening? 15 23. O 1523 do'kon. Anvarbek do'koni kelaverasizlar. Anvarbekda assorti ko'p. Bunga qarang. Ish o'zlarim o'zi tikadi buni. Necha so'm ish o'zlaring Anvarbek? Bular 1 milliondan. 1 million so'm aytdim. Rulotdan kelganlar ondan ham arzon. Ana. Bular ham shu arzon aytib beramiz. Chorvoqda rulotdan kelsangiz. Ana. Necha so'm aytib beraverasiz shu yerga? 1 million 100 beramiz. 1 million 100 ana ko'rdingizmi? Ish o'zlarim o'zi tikadi buni yine. Bular necha so'm? Mana ham 1 milliondan siz obunachilarimizlar. Ko'rdingizmi yine? O'zi 1 million 200, 1 million 300 aytib sotib turibdi. Bular necha so'm surlar? Surlar buları 2 million 200 aytib o'tiribmiz. Havo. 2 million beramiz siz. 2 million beradigan obunachilar. Bu ne? Bu 2,5 aytib beramiz. Buni 2,5 aytib beraman deydi. Gulina qarang, erik gul qo'shay. Keyin Watsondan qo'yna. Watson ham bor ekan yine. Watson necha so'm? Bu 1 million 800. 1 million 800. Kelishiladigan bor. Kelishiladigan bor, ha? Ova. Obunachilar bunda asartami daxkoyalar yine ko'rib turganlaringizdek ko'p. Har turli sortdan bor bunda. Masalan bunday mana qarang, norka ro'mollar ham bor ekan. Dahshat. Buni yaxtaga chiqara olasiz. 2 xil varianti bor. Ko'rasizlar yine quyoshda ko'rasizlar shuni. Dönüp turishini qarang buning. Bu necha so'm bu ro'mol? Buni ayollarga 1 milliondan beramiz. 1 million so'm ekan biz. Orqasini qarashni o'yi. Qilib. Ikkisi 1 milliondan ekan obunachilar kelaverasizlar. Ey. Birisi bo'yalgan, birisi bo'yalmagan. Bu bo'yalgan, biri bo'yalmagan xili. 1 milliondan beraman deydi. Eshitibmisizlar yine kelaverasizlar Anvar ekan. Ham bunda obunachilar yine turkman postillar bor ekan har xilidan. Kelaverasizlar turi ko'p ekan bunda turkman postil. Ichmak necha so'm turkman ichmak? Ichmagi 400 ming so'mdan beramiz. 400 ming so'm ekan yine qo'y deri. Ko'rib turganlaringizni. Cho'poni necha so'm bu turkmanki? Sher, Qorako'l. Cho'poni 5 million aytib turibmiz. Havo. Siz Odonsdan kelganlarga 4 million 300 beramiz. 4 million 300 ga obunachilar kelaverasizlar. Shuning bilan birinchi qismini yakunlaymiz buni obunachilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.